Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam. Sizlar kutgan videorolik va nihoyat YouTube'ga chiqyapti. O'zgina vaqtimiz yo'q edi, Moskvaga bordik. Buni ko'pchilik Instagram'da ko'rib bordi. Men do'stlar Instagram'ga kirib o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Va yaqinda gift konkursimni o'tkazyapman. Juda ham, pul yutuqlari yaxshi-yaxshi normal pul yutuqlarini yutib olish imkoniyatiga egasiz. Sponsorlar bo'lsa bemalol giftga o'tib qatnashishingiz mumkin. Aynan mana ikkinchi gift konkursimni o'tkazyapman. Shu bilan bir qatorda Choriyeva masalasida nima bo'ldi? Rustam, sen orqaga qaytdingmi? Oxirgacha boraman degan eding-ku, nima uchun orqaga qaytding? Hozirgi kunda nima bo'lyapti? Bollar topildimi, yo'qmi? Shu mavzularga do'stlar bugungi videomizda polnosti javob beramiz va ushbu videoni ko'rib, o'ylaymanki, like bosasizlar hozir. Men to'xtab turaman, kutib turaman. Like bosdinglarmi? Ay, krasavchik, mana shu like bosgan bo'la krasavchik. Kommentariyam yozsanglar. Biz faqat mana shu narsalardan xursand bo'lamiz. Like, kommentariy, oldingi videomni ham aytganimda shu YouTube'da prodvigat qiladi. Qanchalik like va kommentariy bo'lsa, ko'pchilik ko'radi va haqiqatdan ham do'stlar, men haq tarafdaman. Men na u bollar tarafda, na ayollar tarafda. Men haq tarafdaman. Kim haq bo'lsa, men o'sha tarafdaman. Hozirgi kunda ikkinchi taraf, mana 3ta bollar, Yunus, Nodir va Husayn degan bollar tarafdan kelgan ma'lumot qanaqa bo'lyapti. Aslida bu ayollarni boshqa intim masalasida chaqirilgan, chunki kechki payt kelgan bular va u yerda yana qolgan hamma savollarni hozir borib ayollarga beramiz. Hammasini yana o'zingizlar ko'rasizlar. Sizlarning aytganimda shu like, kommentariy, podpiska va poddержит qilish. И ikkinchi taraf meni hozir klevitada ayblayapti. Klevita nimaligini bilmoqchi bo'lsanglar, Google'ga tersanglar. Вот клевитада айблашыпты ва қоны олдыда жауап берер екенмін, ма тайорма, бұнда олдынан көп маңа тақлитлар болған. Көпшілік мен билан нима десем болады, мені қама ормоқчы болған. Тайормыз. Мен мало ма қылышлар мүмкін. Вот нотур мен хозы клевитада айблапты. Демак, газын босыш керек. Faqat ayblab uzoqdan turmaslik kerak. Xullas, hozir videorolikni boshlaymiz. Ko'rasizlar, maqsadni bilasizlar, tushunasizlar, o'zingizlarning kommentariyalaringizni yozasizlar. Chunki sizlar juda ham aqllisizlar, podpishchilarimiz. Masalani sizlarni ko'zingizlar bilan qaraymiz va kommentariyalarni o'qib chiqib, biz o'zimiz kerakli xulosalar chiqarib olamiz. Rahmat. Demak, kim agar yana yordam bermoqchi bo'lsa, advokatga nomerlarni, mana Sberbank karta nomerlarini kommentariyadan opsiyadan qoldiramiz. Advokat uchun yordam bermoqchi bo'lsanglar, mana shu kartalar o'sha yerda. Endi esa video rolikni ko'ramiz do'stlar. Poyaxili. Endi haqiqat aytish kerakda hozir. Haqiqatni. Sizlar avvalan borgan ekansizlar, tanish ekan avvaldan. Endi siz aytyaptiki, tipa mama Roza deyapti. Endi Nodir aytyapti. Serozan, siz mama Roza ekansiz. Bularni как bular договор qilgani uchun siz kechasi ishga borgan ekansiz. Siz aytyapti, menda dokazatelstvo bor, men dokazat qilib beraman. Endi u shunaqa deyapti. Keyin u siz tipa 2-3 marta qamalib chiqqanmisiz, mana shu mavzuda shunaqa gaplar gapiryapti. Men haqimdami? Ha. Bemalol tekshirsa, men ham qamalmaganman, opam ham qamalmagan. Hech qanday bizni yo'q, endi men bor gapni aytyapman-da. Hozir ular o'rtasida nima gap bo'lgan, aytib beryapman men sizga. Yo'q, gapiga javob bera olaman-ku. Masalan, O'zbekistonga jo'natdingiz, biz haqqimizni ham narsalar jo'natardik-ku masalan. Ertan biz xolot toza hamma isbotlab bersak, ular isbotlab bera olamakan o'zini tiliga, gapiga. Birovga hatto yana bizga tuhmat qilyapti ular, yana shantaj qilyapti masalan bizga. Shunda ayollar bunda bizni birinchi o'rinda Nodir chaqirgani yo'q o'rga. Bizni Yunus chaqirdi. Yunus. Ha, Yunus chaqirdi. Ha, Yunusni rasmi mana. Ha, Yunusni rasmi bor. Ha, vot mana Yunusni rasmi. Ha, shu bola chaqirdi opa. Opamga ham qilgan, menga telefon qildi. Opa, men ularning nomerini bilmayman, men atlashimdan yo'q qolaman.
umuman. Hamma gap sizda ekanda. Yo'q. Nodir aytayapti, o'zi bular nima uchun menga yopishib oldi? Maqsad pul undirish deyapti. Bizga pul ham kerak. Pul taklif qilganda biz rad qildik. Qancha nech bir hafta menga pul taklif qildi. Kim pul taklif qildi? Shu Yunus. Yunus pul taklif qildi. Nodir aka beradi. Aytgan pullaring beradi, oldin chiqqanlaring beradi. Faqat bosdi-bosdi qilma, jim qil. Men sizga telefon qilib aytdim. Ha. Bizga ham pul taklif qilyapti. Ha, uni video qilib chiqarib aytdi-ku. Menga pul kerak emas dedi. Menga shu qilgan urgan, meni xo'rlagan narsaga javob bersin qonun oldida. Endi qarang, shu yerda yana aytayaptiki, tipa siz pul o'g'irlayapsiz. Ya'ni uni versiyasi. Siz pul o'g'irlagan ekansiz. I mana bu oxirgi bola kim edi? Surxondaryolik ismi? Husan. Husan. Husan bilan siz sevishib yurgan ekansiz. Yo'q, endi qarang, gap qanaqa bo'lyapti? Men просто eshitgan, bilgan narsamni aytayapman-da. Husan deyapti, siz tipa sevishib yurgansiz. Nodir sizlarni как лёгкое поведение, ну, zakaz qilishgan. Sizlar kechasi borganinglar. Kechasi borib sizlar yoqqan, zakaz qilibsizlarni. Borganlardan keyin shu pul o'g'irlashda sizga nimadir degan. Siz unga baqirib ketgansiz. Keyin u o'zini himoya qilish maqsadida sizga qo'l ko'targan ekan. Ну, Nodir aytishi bo'yicha. Urib-urib quflab, orqamizdan quflab, balgarkalab eshikni ochganda esa shunday bo'lgan. Men agar o'g'ri bo'lganimda men qochib ketishim kerak edi. Eshikni buzib nima qilishim kerak edi? Ichkaridan esa nimaga qop ketdim? Nimaga meni xo'rlandi? To'g'risini gapir, nimaga seni urgan to'g'risini ayt. Aytingda shu to'g'risini, yo'q, qarang, sizlar bu sizdan boshiga aytdingiz-ku, biz nimadan Telegram gruppadan ko'rib ishga bordik dedingiz, to'g'rimi? Bizning kvartiramizda bitta qiz fevral oyida kishi nima dedi, Telegramdan ko'rib shu yerga ishga borgan, shu qiz oldiga. U qiz Nodir bilan ishladi, bir ikki oy ishlagan shu fevral oyiga. U qiz nima ish qilgan? Nodir bilan birga. Reyman Uborka qildi. Uborka Reyman. Yana bitta qizar, isbot qila olmaymiz dedi. Keyin opam bordi ishga. Opam borib picha ishladi, Uborka qildi. Naql opama keyin boshqa ish chiqdi, o'zi mamasi chiqdi, mamaga qarar ekan birga. Uyga ketdi, keyin bu qiz menga aytdi, "Yuring, opa qora uyda yotibsiz, bir so'm bo'lsa ham pul. Men taykim qilaman." U qiz ismi nima? U qiz ismi Tursunay. Rasmi bormi? Rasmi bor. Rasmi bor. Aha. U qiz ham rasmi bor. Keyin u qayerdan u qiz? U qiz Andijonmi? Qashqadaryodan. Shunaqa shu yerda o'qis. O'zlar bitta kvartirada yashaganmiz. Kvartirada yashagan, o'qis kvartiramiz o'qis kelgan, ko'chib kelgan edi. Keyin opa yotmang, yuring, bursin, bu ham pul dokument qilyapsiz. Men dokumentim yo'q, chiqarmayman. Yuring, dokumentingizga pul bo'lar. Keyin meni olib ketdi u yoqqa ishga. Bordik. Fevral oyida, qish oylarida ishlar shu yerda. Nodir degan bilan bir Tursunay degan qiz yaxshi aloqasi, yaxshi qiz edi. Ikkon aloqasi nima yapar? Ishdan chiqamiz, ertalab soat 10 da biz ishga boramiz. Soat 7-6 da chiqamiz ishdan. Haqiqat bo'lsa, u borga ishimizni qildik. Nodir kunni-kunlikda berdi, shapayt, bir hafta berdi. Keyin Nodir u qizni bir soat olib qolardi, meni jo'natib borardi. Men hayron bo'ldim. Nimaga bunday bo'ldi? Ha, mayli o'zlarning ishi dedim-da, ishi kishtib ishlaganimizdan keyin ola orada bir ikki haftaniga urushib qoldi Nodir bilan. Tursunay, Tursunay degan qiz urushib qoldi. Nimaga urushdingiz? Masalan, 60 ming, 70 ming oyligim bor Nodirda. Bir oylik, ikki oylik bermayapti Nodir dedim. Ishga chiqmayman. Bergan kuni ishga chiqaman dedi Nodirga. Nodir yo'q, ishlab pulni beraman dedi. Yo'q, bu qiz aytdi, men bormayman dedi. Opa siz borsangiz boravering dedi. Keyin opam ikkamiz bor. Ishladik. Keyin Tursunayga bir kun aldab chaqirdi bu qizni ham. Keyin pulingni beraman deb Nodir. Bor bu qizni, keyin biz ishladik, bu qizni olib qoldidan Nodir meni jo'natib yubordi. Soat 11-12 larda bu qiz yalang'oyoq bitta kiyimda kirib kelyapti uyimizga, kvartiramizga. Bo'ynilari ko'kari bug'ilgan, bu qiz rosa urgan, meni qiynaganday qilib, Nodir bu qizni ham qiynagan ekan. Dokumentlarini olib, kiyimlarini olib, buni urib bitta xonaga quflab qo'yib, Firuz degan bola dedim-ku, shu yerda ishlagan Nodirni qo'lidagi bola bu qizni chiqarib yuborgan ekan. Akajon, ukajon. Qayerda bu stroykada bo'lyapti? Stroyka shu parnasda, shu biz ishlagan stroyka narigi tarafida, narigi chetragida, boshqa nasida. Keyin bu qiz qo'rqib yig'lab qochib keldimi? Biz ikkini keyin ishga biz chaqirib, biz boryapmiz. Bu qiz aytdi, opajon, iltimos, ikkita bolam bor. Haqiqatan onasi kasal edi, ikkita bolasi bor edi bu qizda. Dokumentimni olib kutib bering dedi. Dokumentni Nodir olib qo'yib, bizni kiyinadigan xonamizga qo'yib qo'ygan edi kiyim kechaklarni. Sizlar sizlar u yoqqa birinchi marta bormagansizlar, bir necha marta borgansiz ish masalasida. Faqat ishlar edi, haqiqiy halol mehnat bilan ish. Nodir va umuman men aytganman Nodirga. Masalan, rasmlarim ham bir. Bor uzun kiyim kiyib, ro'mol yopinib, men anaqaman. Nima, menga lishna gap qilmaysizlar, men halol mehnatda ayolman. Demak, tushuntirganman ularga. Ha, dedi, sema ishimiz yo'q. Keyin bu qiz qochib keldimi, biz ikkidan keyin bordik. Bizni
to'rt kunlik pulimizni bermadi. Bermadimi, to'rt kun ishlayapti, Nodir aka, bering. Kvartira berishimiz kerak, kim qilishim kerak, beraman, beraman, bermadi. Bu qiz bu yerda yig'lab yotibdi uyda. Keyin dokumentlarni olib kelib berdik biz bu qizning. Kiyim kechagini dokumentim olib kelib bering, opam biz ketamiz. U yoqqa ishga borib? Ha, u yoqqa istoraytiga borib, masalan, borib ishlayotgan joyimizdan buni kiyim kechalarni biz Nodirdan olib kelib berdik. O'zi berdimi? Yo'q. O'sha kiyinadan xonamizga yechib qo'ygandi. Kiyinadan xonamizga olib qaytib. Dokumentlari ham o'sha yerda. Ha, dokumentlarni biz kiyinadan xonaga qo'yib qo'ygandi. Bu qizga keldi deb, bu qiz bormayman deb, chunki uni urib qo'rlab yarim kecha yalang'oyoq jo'natib yuborgan edi. O'zimiz bilan ko'rdik biz, masalan, Xudodan qo'rqaman, bandadan qo'rqmayman. Kechtib kelgandan keyin dokumentlarni olib kelib berdik. Biz shundan keyin qaytib ishga ham bormadik. Mayli, 4 kunlik pulimizni bermasang, berma, Xudo bor ustimda dedim. Xudoga soldim dedim-da. Ishtib bu qiz keyin chiqib ketdi bizning kvartiramizdan. Chiqib ketib narsalarni olib, dokumentlarni olib chiqib ketdi. Nima uchun chiqib ketdi? Nodirdan qo'rqdi. Nodir bu yerdan bilsa kelib meni o'ldirib beradi dedi. Qo'rqdi. Ha, Nodir buni ikkalik pulini bermadi. Ham buni urdi, meni xo'rlagan yoqqa buni xo'rladi. Ham yana ustidan shantaj qildi. Menga Nodir telefonni do'q siyosat qildi. Seni de shantaj qilaman dedi, million pulimni o'g'irlagansan deb. Shantaj qilaman, istoray. O'sha gaplari bormi siz zaps qilingan? Zaps qilmaganman, faqat telefonimda aytgan. Ha, telefonda aytdim. Nodir aka, og'zingizga qarab gapir birinchidan dedim. Ikkinchidan dedim, birovni musofir yurtdim, bitta ayolni dokumentiga kuching yetdimi sen erkak bo'lib dedim. Erkak bo'lsang boshqasi kuching yetsin dedim. Ayol kishi 12 ta bolasi bor, onasi bor O'zbekistonda dedim. Seni uni dokumentdan nima qilasan sen dedim. Yana oyligini bermagan bo'lsang ikki oylik dedim. Yana dedim, uni urgan bo'lsang dedim. Keyin menga telefonni har narsa deydi, oq dedi ham, qora dedi ham. Ey, baringa deb men uni cho'niga tiqib tashladim. Orada men 3 oy 4 oy vaqt o'tyaptimi? 3 oy 4 oy vaqt o'tyapti. Biz uni bilan o'sha voqea bo'lganiga 3 oy 4 oy bo'lgan. Ha, menga aytdi, necha millionni pulimni olib ketding deb, seni dedi shantaj qilaman dedi. Qilsang qil dedim. Isbot dalilingiz bormi dedim. Qildim. Sen hatto 4 kun ishlagan pulimni bera olmagan erkak dedim. Qayta men million pulingni olib ketaman men seni dedim. Istoraka dedim, yoningda 1000 so'm ko'tara olmay yurgan erkak qayta million pulni ko'tarib yuradim. Isbot dalilingiz va isbotlar dedim. Men Xudodan qo'rqaman, bandadan qo'rqmayman dedim. Haqiqatan Xudodan qo'rqaman, bandasidan qo'rqmayman. Kim chitib nima qilganimizga orada 3 oy 4 oy vaqtlar o'tib ketdi. Mana Yunus degan brigadir bizga telefon qildi. Yaqinda shu voqea bo'lganda. Opa keng, istoraka o'zim Addinni istoraka oldim. O'zim Addinni ish oldim. Nodirni aralashmaydi. Nodir yo'q odami, balinsada pichoqlangan, balinsada yotibdi o'l dedi. Ha dedi, keyin aytdim, endi kechib ketdi Nodir anaqa Yunus desam, opa biz ertaga surishni bu xonalar topshirishimiz kerak. Surishni topshirmasa egalar kelib turibdi deb e'lanib Yunus na qildi bizga telefon qilib. Esa opa mana maslahat qilayin dedim desam. Nodir pichoqlangan balnisaga desa? Ha, Yunus deb chaqiryapti bizni. Lekin haqiqatdan ham pichoqlangan ekan. Pichoqlangan ekan Nodir. Chunki bizga boshqa odamlar chiqishdi, aytishdiki, shu o'zimga shu meni xo'rlagan kuni Nodir ko'rsatdi mijirini ochib, ichini ochib ko'rsatdi. Mana pichoq yedim men deb. Uni ham menga to'nkayman dedi. Pichoq yeganmi? Senlarning orqalaringdan shu dokumentlar kutib qolganing orqangdan meni pichoqladi meni dedi. De uni menga to'g'ri. Lekin aslida hozir sud ishi olib borilyaptikan, nima uchun pichoqlangani? Birovda dokument qilib beraman debmi yoki pulini bermagan? U odam pulini bermagan ekan, shu odam alamidan borib, o'sha короче urushib qolishadi u yerda. Bu buni bir mushuradi, bu olib pichoq tiqar ekanda. O'sha hozir bularni sud ichi bo'lyapti ekan, mana shu aynan. Menga to'nkardi shu kecha. Shu kecha menga to'nkardi, aytdi, sen orqangdan meni pichoq yedim dedi. Seni orqangdan pichoq yedimi, sen ham bungacha meni pichoqlab shu yerda o'ligingni chiqaraman dedi Nodir. Men aytdim, nima men yomonlik qildim, Nodir aka sizga aytdi, nima yomonlik qildim dedim. Sizda ham bitta xotiningiz bordir, qiz keliningiz bor, ulingiz bordir dedim. Sizda farzandingiz, men ham birorta farzandiman deb o'sha kecha yar Xudoni nolasini qildim. Qaramadi, nolamga ham qaramadi, dodimga ham qaradimga ham qaramadi. Sen dokument olib chiqib berganing uchun shu qizga sen shuna qilganing shu qiz. Demak, shu qizni dokumentlarini siz olib borib bu qizga berganingiz uchun sizni shunaqa qilishgan. Tushunishimcha. Ha, uni oldin talab boshladi, pul taklif qilib menga. Birinchi 5000 berdi. Keyin Nodir aka, nima deganingiz? Men bir marta shunday ish qilganim, ko'rganmisiz? Ya shu qorin qolish yeganim ko'rganmisiz? Men bittiga sanchidim.
Keyin yana 5 ming qo'shdi, 10 ming dedi. 10 mingga dedim, mana shu bola bilan yotasan dedi. Kim? Mana shu bola kim u? Husan degan bola bilan yotasan dedi. Surxondaryolik bola. Surxon, u meni bu bolani birinchi marta ko'rishim edi u yerda. O'ziga to'g'rimi? Xolani o'rtaga chiqib, Qur'onni ishlab, ikkita bolasini qo'yib qasam ichin qani shu qizga ana qilmaganman, qo'l tegizmaganman, ya shu qizni urmaganman, ya shu qizni zo'rlamaganman deb chiqolamakan. Chiqaz erkakda chiqsam ayol g'ururim bilan chiqayapmanmi? Hamma narsani o'rtaga qo'yib g'urur bilan chiqayapman, chunki o'zim haqman. Xudoni oldida ham, bandani oldida ham haqman, o'zim talab qilyapman o'zimning huquqimni. Talab qilyapman. Chunki mish narsadan qo'rqmayman. Men isbot dalillar ko'kargan joylar, yorilgan joylarim, boshlarim o'zim yorib na qilgan ekanman deysa, shantajlik qilgan ekanman. Yo, u qilmagan ekan, u bu qilgan deyapti-da. Hozir bunday bo'lyapti, qarang. Nodir aytishni men tushunishim bo'yicha aybdor Yunus bilan shu Surxondaryolik bola bu yerda aybdor emas, hech qanaqa aybdor emas. Mana shu aybdor Nodir. Nodir boshladi, Nodir qildi. Nodir hammasiga buyruq berdi. Hattoki Yunus pastga tushib menga oq trapka ham olib berdi, qonimni surtish uchun. Bor olib berdi de. Ular Nodirning yugurda kuchukchalari, Husan ham. Ana Yunus ham. Hatta erkak bo'lib turib shu yerda Yunus aka qo'ying, bu qizlarni men ishga chaqirgan edim deb himoya ham qila olmadi, orqada qarab turdi. Yunus qaydan deydingiz? Yunus bilmaysiz, Samarqanddan. Bu ism, familiya, ochisi rasmi ma'noda deysizlar. Men uni xotini bilan ham ishlagan edim Yunusda, shuncha ishlangan edim. Xotini shu yerda uni. Xotini bilan bitta kvartirada turadi. Hatto kvartirasiga chaqirdi, "Opa, keling, kvartirada bola turasiz xotinim bilan. Bilan ishga borib kelasiz" deb. Men o'rda Yunusga ishonib borgandik. Men 4 ta qiz Yunusga ishonib borib, 4 tamiz ham Yunusni nima desam, xotini shu yerda musofirchilikda ular biladi, ayollar tushunadi deb ishonib, ukamday ko'rib borgandik, halol mehnatga borgandik biz. Biroq marta Yunusga men nita gapirmaganman ham, ular menga nita gapirgan bola emas edi, mana shu paytgachada. Lekin endi o'ylayapman, nima uchun Yunus unga chaqirib berdi bizni? Nima uchun bu ishni uyushtirib berdi unga? Men shunga hayron, men ishga nima yomonlik. Tushunishimcha, endi bu qizga masalasiga keladigan bo'lsak, sizdan oldingi zo'rlangan qizga keladigan. U bilan aloqaga chiqa olamizmi? U qiz yaqinda bizga telefon qildi. Kecha ham 2 kun oldin telefon qildi. Men aytdim, shuna ko'rdim dedi videolarni. Nodir sizda ham shunday qilibdi dedi. Men aytdim, Rustam akaga sizdan ma'lumot bering dedim. Men dedim, bu yerda aybdor qolib ketyapman dedim. Keyin aytdi, Rustam akaning nomerini bering, sizning nomeringizni berdik. Nodirdan hamma ma'lumoti bor menda dedi. Rustam akaga tashlab beraman dedi-da. İşte telefonni o'chirdi, shu bilan telefonni o'chgan. Keyin sizning nomeringizni berdik. Endi balkim bir kun chiqib qolar sizga, balkim chiqmayman deb bilmayman lekin men. O'ylayman aka, agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, rasmi bor, beraman, ko'rsataman sizga. Bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, chiqing. Bu biz aytayapman, men haqiqat tarafdaman, eng muhimi haqiqat tarafdaman. Opalar haq bo'lsa, men albatta bular tarafdaman. Men bitta narsa, lekin baribir erkak kishi qilgan ishiga javob berish kerak. Любой payt, любой время. Erkak kishi qildimi shu ishni, sen javob berish kerak. Naushnikdan qilib, irshan tirshan qilib, shimki bunaqa borganga, shunga ko'ziga qon qo'yilgan erkaklar dedim. Men birinchidan ko'lak lozimda, ro'molda yuradigan. Kimni haqqi ham yo'qda, birovni просто так olib, izdan sevib, kim haqqi yo'q. Sizdan buribdi yursangiz ham, ularni ko'ziga u paytda ko'rinmas edi. Chunki u yerda 1-2 soat ishlandi. Ishlangandan keyin ish bo'ldi. Ish boshlandi, ishladik. 2-3 xonani tozalagandan keyin ular ichib kelyapti. Ishtimi, chaqdimi bir narsa qilib keldi ular. Ichib kelgan. Siz nima deyolasiz? Men sizga aytayaptiki, eng glavniysi menga shuni kelib isbotlab bersin. Erkak bo'lsa, o'sha yerga kelsin. Kesin. Ular aytayaptiki, isbotimiz bu. Men shuning uchun keldimki, shtobi sizlar bilan gaplashmasdi-da. Kimni kimga shunaqa qilgan ekanman, kelsin-da, meni necha marta ko'rgan ekan, o'shasini ham aytsin. Shu yerga kelsin-da, ko'rsin. Sizi aytayaptiki, Mama Roza deydi, i mandan pul undirmoqchi bo'lgan o'sha opa deyapti. Ну, siz aytayaptida, endi men bor gapni aytayapman-da, men bilayotgan narsamni. Erkak bo'lsa o'tib, endi birovlarning tagini orasidan gap otmay, erkak o'rtaga chiqib kelsin. O'rtaga chiqib kelsin. Xalq bormaniki, hamma ko'ribdi-sa, gapirsin shu gapni. Bo'ldi. Mana agar shu misol Yunus ko'rayotgandir, Nodir ko'rayotgandir yoki nima? Biladi? Biladi. Yunus men dushman emasman. Kelinglar, chiqinglar, men bilan intervyu qilinglar, ko'rsataylik. Agar sizlar haq bo'lsanglar, ko'rsataylik bu narsani. Mana opalar o'zlari shuna chiqib aytayapti, chiqsin, aytsin erkak bo'lsa. Nima uchun qochyapsizlar? Nima uchun yoshinyapsizlar? Nima uchun vobshe telefoningiz o'chiq?
Nima uchun sizlar tanishinglar menga telefon qilyapti, aytyapti bu narsalarni? Mana bizning telefonimiz. O'zingizlarni tanishinglar. Menda ko'p video zapislar bor. Sizlar haqida, sizlar haqingizda berayotgan informatsiyalar. Bu narsalarni almashib ko'rganim yo'q. Agar haqiqatdan aybinglar bo'lmasa, chiqinglar, aytinglar. Haqiqatdan aytinglar. U nechta qizlar shunday qilib o'rgangan ular. Yana chiqib kelyapti mana sekin-sekin hammasini aybi. Men boshida aytmaganim sababi bitta qizni sharmanda qilmayin degan edim. Ha, boshida sizlar aytdinglar-ku shu gruppadan ko'rib deb. Ha, Narqusda bo'lgan o'sha qiz gruppadan ko'rib, o'sha qizda biz bilan yashagan Tursunay degan qiz gruppada ko'rib, bir ishga borgan edi. Ishga borib, u yerda bir 2-3 hafta ishladi. Endi xonani topshirish kerak, yana odam ko'proq kerak bo'lib qoldi. Keyin bizlarga aytdi, biz uyda ishsiz o'tirib edik. Yana dokumentlarni olgan edim o'sha paytlarda. Haqiqatan ham ishladik biz, halol mehnat qildik. Ana shu yerda hamma bola ko'rdi. Masalan, o'zimni Surxondaryo zimniklarim ham ko'rdi, halol mehnat qildik. Biz hech qachon birovga neta ham gapirib, yo neta ham ishontishni qilmaganmiz. Men hamma oldida haqman o'zimga. O'sha kuni ham nimasam bo'ladi. Yunusga ham aytdim, xotining shu yerdaki Yunus, men sizga nima yomonlik qildim? Hech bo'lmasa qo'lidan qutqazib meni yonib chiqarib yursa bo'lardi-ku. Munchaga vaqtga, muncha janjal bo'lmasdi-ku. U nima uchun qarab turdi menga? Shuncha katta pulga sotib oldim men Yunus degan bu. Shuncha puli ko'p odam. Mana bu opam 5 vaqt namoz o'qiydi. 5 vaqt namoz o'qib, inson ona xolol insonmiz. Demasan biz meni namoz o'rganibman, lekin namoz o'qishni bilmayman. Prosta biz aybimiz halol mehnatga bor aldanib qolganimiz berdi aybimiz. Bir inson nimaga ishonmi bolaga? Xotini ham shu yerda bo'lgancha xotinim bilan birga ishlaganim uchun u bolaga ishonganman men. Chunki Nodir yo'q deb chaqirgan bizni. U abikit meniki, opa pulini ham men beraman, ishni ham men sizga ko'rsataman dedi. U o'zini naq chaqirdi. Nima uchun chaqirdi? Meni nima qasdi bor edi shu Yunusni? Nima uchun urayotganda qo'lidan meni ajratib olmadi? Yunus ko'rdi-ku meni urayotganini. Yunus bilan znaysiz, avvaldan tanishsiz. Shu oldin ishga borganimizda bizni oldimizda yordam mana qilib turardi. Nima xonalar ko'rsatib, opa mana ishda bunday qilasizlar, mana ishda. Keyin aytdi, o'zim alohida ish oldim opa. O'zim alohida nastroyka oldim deb, Nodirda hech qanday aloqasi yo'q bunga opa deb bizni o'zi chaqirdi. Men opamning guvoh. Nodir degan odam yo'q bu yerda. Men javob beraman hamma narsaga deb. Ularda aytayapman, eng muhim gapi bo'layotgan gapi, qarang qanaqa. Birinchidan sizlar avvalan borgan ekansizlar, lekin ish masalasida emas, nu o'zingiz tushunasiz, nu qaqa. Fohisha sifatida chaqirishgan ekan. Ularni gapi shu. I bizda dokazatelstvo bor bu narsaga deyshapti. Qisqa nisbat dalil. Qila olaman erkakmi? Qilsin davay. Mana men o'zimning haqligimni isbotlab bera olyapmanmi? Davo ularga erkak bo'lsa qilib bersin isbot dalil. Dokazatelstvo bo'lsa chiqoringlar. Ko'raylik. Shu xonada ishlagan joyimni ham ko'rsatib, hatto prorafi ham kelib ko'rgan meni ishlayotganini, ruski. Uni ham rasmi bor menda. Prorafda ham rasmi. Prorafi ham kelib biz ishimizni ko'rib, "O, yaxshi qizlar ishlaydi ekan, yaxshi ishlaydi ekan, mana shu qizlar ishga chaqiringlar" degan. Masalan, Nasiya ham meni tanigan prorafi ham. Tursunayni ham taniydi prorafi kerak bo'lsa. O'tib erkak bo'lib ayol kishiga shantaj qilmay, ularga erkak emas, erkak bo'lsa 3 ta ayolni bitta ayolga 3 ta erkak yopishmas edi. Ular erkak emas. Ular erkak hisoblanmayman. Значит, заявление ham borib yozdinglar. Yozdim zaryad. 2-3 kundan keyin уже ответ bo'ladi, bo'ldi. Oxirigacha boramiz bu ishni. Men o'zimga narsa kerak edi. Men o'zimga to'g'riman. Mayli, Xudodan qo'rqmasa chiqsin o'rtaga. Opa, siz nima deya olasiz? Saqizda gapirilgan gaplarga. Men aqimdan isbotlab. Kim isbotlab bersin? Qayerda ko'rgan ekan shu ish qilganimni. Erkak bo'lsa kelsin yonimizga. Yuzma-yuz gaplashsin. Sen shunda qiza boruvding, shu pulga sotib ketuvding, mana dalili deb ko'rsatsin. Astagfirullah, tavba qildimmi? Hozir ko'pchilikka shu gapni gapirishyapti-kanda, menga prosta yetkazishyapti odamlar. Shu gapni gapirishyapti-kan. Ular hech nimani dokazat qila olmaydi, chunki menda dalil isbot bor. Bunisi Mama Roza, bunisi mana shuna qizlarni aldab olib keladi, stroykaga, bolalarga sotadi. Mani ishchilarim prosta sotib olishgan. Men militsiya chaqirmasdan buni sotib ketsam bo'lmasmi 10 ming pulga? Bo'lmasmi? Yo'q, 10 ming pulda men olib shu ishni qilib chiqqanimda hech kim menga ana qilmas edi. Kim qarshilik qila olasizdi? Biz unda harom qiz emasmiz. Masalan, qizlarni olib borgan ekanman. Shu kuni nimaga militsiya chaqirib shuncha davlo qolib yuribman men o'zim. Shuni olib, pulni olib buni tashlab ketsam bo'lmasmi deb o'rtaga. Shu qiladi ekanman men. Kim javobda qulab ketdi u bizni? Erkak bo'lsa. Ichidan qulab olganda ham, ha, o'zlari qulab kirib oldi desa. Kelsin erkak bo'lsa yuzma-yuz gaplashsin-da aytsin. To'g'risi. Meni yonimga kelsin, qaysi bo'lsa ham kelsin, mayli bir o'lim, bir boshqa bir o'lim. Kunimiz bo'lsa yashab ketarmiz, bo'lmasa o'lib ketarmiz. Lekin bitta ayol kishiga shantaj qilmasin. Birovga tuhmat qilmasin.
Mayli bu dünyada cevap bilmesinler, bu dünyada biledi bunun cevabını. Ya bu qavansın qonuni opa bu neydi? Hamma narsada odam grammatni bo'lish kerak edi. Qonuni hal qilish kerak. Mana meni qo'shnimdan so'ra, necha yildan beri shu yerda turaman? 4 yildan beri o'sha yerda turamiz. Mana qo'shnilarim ham siz men aqimda anaqa berishi mumkin. Mana ruskiylar. 4 yildan beri o'sha kvartirada turamiz. Mana qo'shnilarim ham aytadi. Qo'shnilarimdan ham intervyu olsangiz beradi shular. Men haqimda. Necha yildan beri? Ya uyimizga bir nechta erkak kelgan bo'lsa ya boshqa biru kirib kelgan bo'lsa, o'sha yerga nishni qadam bosib kelgan bo'lsa, ana shular javob beradi. Shular haqiqat dokazatda aytib beradilar. Ha, endi ular utvijdat qilyapti-ku, bizda dokazat etsa bu. Ko'ringlar, ko'rsatinglar. Ko'rsatsin. Bo'lsa chiqarsin. Yana shu kan telefon qilyapti. Opa, Nodir aytayapti, pulim ko'p debdi. Sizlar yuttirasizlar, menda qizil pasport. Men xohlagan joyga qo'lim yetadi. Ular o'zlari sharmanda bo'lgani qoladi debdi Nodir. Men aytdim, qissin dedim, sharmanda qissadim. Qo'lidan kelami qissin dedim. Men oxirgacha boraman dedim. Toka, ular ko'p bolalar telefon qildi. Beringlar, qamatvoringlar, chunki bizlar necha so'm pullarimizni yeb ketgan. O'ldirvarsadan bizlar rozimiz, lekin o'zlarini ham qilmayapti shu bolalar. Menga ham shunaqa bir ikkitasi telefon qildi. Telefon qilib, aga biz ham pulimizni berishmagan. Aga boringlar oxirgacha, men aytdim, ha kimsiz, nimasiz? Birinchi qizmas, mana birov yozadi, ne vlaж, ne важно, nima bir narsa degan yozadi, birov ko'p yozadi mana dokazati ham turib telefon nomeringizni topdim. Shunaqa o'ldirvoring, chunki biz rozimiz. Chamir bolalarning haqqini yeb ketgan u deb shunaqa deb yozadi. Ko'p qizlarni shunday qilardi u shu yerda deb ko'p bolalar yozadi. Ko'p bolalar telefon qilib so'ra. O'sha kuni Husinni anaqasi ham telefon qildi, sizga qilib aytdim-ku. Adresingizni aytdim, biz boramiz deyapti. Keyin sizga nomeringizni berdim. Shundan so'rab keyin kelasizlar biza oldimizga desam, yo'qolib o'chib ketdi. Men telefon qilib ko'tarishmadi. Sizni nomeringizni. Yana men maqsadi shu shantajlik qilishmi? Yana ular nimadir qilyapti-da. O'zining g'ururi uchun kurashyapti-ku. Agar bu shunday bo'lganida, u aytardi, men o'zim shundayman-ku, mayli. Kerakmas derdi menga. Menga ham aytardi, men ham masalan shu paytda shunday bo'lganida shu pullarni olib ketardim buni tashab. Bu shuni aytyapti. Nimaga meni urdi? Nima sababdan urdi? Urgani uchun, zo'rlagani uchun javob bersin. Bu men jalab bo'lsin, bu o'g'ri bo'lsin, bu to'g'ri bo'lsin, bu odam bolasi. To'g'rimi? Bu odam bolasi. Haqqi yo'q uning. Buni urishga, buni zo'rlashga, buni boshqa qilishga, bu o'g'ri bo'lsa ham, shu o'ziga noto'g'ri bo'lsa ham, yomon yo'lga kirib ketgan bo'lsa ham, buni haqqi yo'q uning qilishga buni. Bu odam. Nimani rasmga tushirib olsang, pulini o'g'irlagan bo'lsam. Tushirib olsin edi. Nachalniklar o'sha kuni kelib aytayapti, ko'ryapti hammasi. Nodir deb anaqa qilma, Yunusni ayt. Qonlarni ko'rdi nachalniklar. Ikki xona ham to'la qon bo'ldi. Munisalar degan rasmga tushirib oldi. Hamma narsani shu munisalar shu narsalarni yopib borgan bo'lsa xudodan topadi shu narsalarni ko'rdi qo'y hamma narsani Husinni ushlab oldi o'sha yerda olib ketdi qo'lga kishan solib Husin bular tanimaymiz dedi uni telefonlarni o'chirib korobkani ichlariga solib ketgan bunday oboy hamma yer qon bo'lyapti hamma yer qon shularni rasmga olmadinglarmi shu narsalar oldi shuni bermaydi ular endi meni qirdirgani yo'q siz naryoqda tur dedi menga ana u katta leytenant bor birinchi borgan anaqa aytdi sen naryoqda tur dedi menga kirdirgani yo'q so'ng men kirib ko'rdim bir minutda kelibdan yurib ketdik dedi yonimda qiz ham bor edi shu yana bitta tayoq yegan qiz o'sha aka mana o'sha aka ham guvohlik berdi-ku shu vaqtda yordam berdi bizga topichkada bir ko'ylakda ko'chaga qochdik agar men shunday bo'lganimda shu to'xtang bering shu pulni agar men shunday mama roza bo'lganimda aytardim ber shu pulni qizlar seniki to'g'rimi masalan erkak bo'lsa kesinni isbotlab bersin shuni shu shunaqa degan bo'lsa isbot demak bular aytilayotgan gaplar har tarafdan yolg'on yolg'on shantaj bizga не только bizlar ko'p odam telefon qilib yo'qotsin ayting Rustam akaga ayting qamatvorsin yo yo'qotvorsin ko'p bolalar telefon qilyapti вообще ko'p odam telefon qilyapti yana sizni yana Yunus rasmlarini tovib bergan bolalar ham mana aytyapti o'ldirvorsadan rozimiz deydi o'sha Nodir bizni ham pulimizni chunki dedi uni dedi ko'madigan joyina keldi deb ko'p bolalar telefon qilyapti вообще ko'p odam telefon qilib so'rayapti erkak ayol kishiga shantaj qilayotganga u erkak emas u ayol bo'lib turib man g'ururim uchun men kurashyapman erkak bo'lsa g'ururing uchun chiqib kurash
Nima qilsa bekkan olib bir joylarga kirib olib, izimizdan 90 tanadan shantajlik qilmaydi. Shu kesi haqiqat bo'lsa, Melisalar mana yopdi-yopdi qilardi, pulini oldi da yopdi-yopdi. Shu Melisalar ko'rsatsin, tushirgan rasmlarini ko'rsatsin, kameralarni ko'rsatsin, kim haqqi nafaq. O'sha kuni ertalab 7 da bordik anaqaga. Adlinaga 7-ga 6:30 da bordim. Shundan kechki 7:30 da chiqdim. Tushuntirish xati yozdi. Biz avlini yozaman dedim menga. Zavlinaga erta hali dedi. Shu o'tirib biz o'tirib yozdirgani yo'q. Keldi-da nodirda odami bizni chiqarib ketdi. Ism familiyamizni ko'rsatdi-da bizga Zavlina yozdirmadi shu yerda. Men bo'lmasa aytdim, men Zavlina yozaman hozir dedi. Chunki belimizga urdi-da men ham u qizni ko'ribdi. Qo'llari mana bu yerlar ko'karyapti yana bir qizni. Ko'ribdi shu qizni ham Zavlina yozdi. O'sha qiz intervyu bera oladimi? O'shanga key desa kimay, hatto yuzini ko'rsatmay bir intervyu ber, mayli. O'sha kecha rosa qo'rqib qoldi-da u. Qonlarni ko'rib, hali muzeyga kelganiga qarshi qo'rqib qoldi u. Bir telefon qilib ko'ramizmi hozir? Prost telefonda gaplashaylik, mana intervyu. Ha? Telefonga yaqinroq qo'ysam, bir telefon qilib ko'ringchi. Yaxshi, men sen ishga kirganman, telefonlar o'chirib tashlaymiz zavodga pechini zavodga. Ha, yaxshi yuribsizmi? Ha, yaxshi. Bir hafta din ishladim, men bir hafta nochdan chiqqanman, yaxshi. O'zingiz qandaymi? Malika qanday, yaxshi? Yaxshi, Xudoga shukr, yaxshi. O'sha kuni siz anaqa bir telefonda gaplasha olasizmi? Xatiya bir Rustam aka bilan, to'lka telefonda. Nima deyman, men qo'yayinki. Borgan esa. Yo'q, prosta telefonda bir intervyu beribvaring, iltimos. Borib qochganimiz haqimizda. Men urgani haqida aytib boring. Guvohsiz ko'siz ham. Guvohman, to'g'ri. Mana. Alo. O bolalar. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Rustam Rahmonov, yaxshimisiz? Sizni ko'rsatuvlaringizni ko'rib boraman. Katta rahmat, shu dunyomga yordam beryapsiz. Bu nima bo'lgandi bir siz o'zingiz aytib bera olasizmi? Ha, o'sha kuni meni bu qizlar aytdi-da, bu qizlar shu ishni topgan. Shu qizlar aytdi-da menga, yuring dedi, men ham ishsiz yotuvdim. Endi yaqinda o'zi ishga kirdim zavodga. Og'ir bo'lsa ham ishlab turibman. Karantin bilan mani ish yo'q edi, yotuvdik. U qizlar duganalarim bular, juda yaxshi qizlar. Yo, o'sha kun nima bo'lganini bir aytib bersangiz-a, mana siz bordingiz birga qo'shilib. Ha, o'sha kuni bordik, o'sha kuni ikkita bola kutib oldi. Ismlarini ham bilmayman, men tanimayman, bular gaplashib borgan, men bular oldida bordim. Lekin shu samarqandlik, ishtixonlik bolalar dedi, samarqandlik bolalar ekan. Men gaplashganim ham yo'q hech qaysi bilan. Men Moskvada edim. Men Moskvani umuman yechmadim ham. Ular meni ko'rmadi ham, tanigani ham yo'q. Prosta registratsiyam, dokumentim chatoqligi uchun men qololmayman, men ketaman. Milisalashib yurmayman deb men ketdim-da o'sha kuni. Yo, nima bo'ldi? O'sha kuni uborkani boshladik bizlar. Keldi bizaga chelak, belak, hamma narsani olib kelib berdi, uborkani boshladik. Keyin bu qiz Malika xon duganasi bilan bu xonada, men bu duganam bilan bu xonada uborkani boshladik. Bir ikkita uchta xonani uborka qilishimiz bilan mojaro boshlanib ketdi. Keyin Malika xon keldi-da aytdi, ketamiz dedi. 5000 pul taklif qilyapti bizaga dedi. Bo'pti, ketsa ketdik dedim. Keyin yana nima bo'ldi, yana jim-jim dedi, yana picha ishladik, yana ishladik bir pilla, yana mojaro bo'lib ketdi. Chiqib qarasak, shunaqa boyagi bola, bilmayman, uni tanimayman, prorabi deb keyin aytishdi. Uryapti ekanda, urib shunaqa baqirishib, mojaro qilib qolibdi, urishayapti ekan, baqirib, men qo'rqqanimdan urganini ko'rdim, lekin shu odam urayotganini ko'rdim. A nima sabab urayotganini bilasizmi? Pul taklif qildi menga deb aytganini bildim. Bu qiz o'zini zashta qildi.
Мен мехнат кылган, мехнат кылып пул топаман, мен жалавлык кылмайман деп бакырышып урушканын эшиттим. Коркканымдан ошол жерде эки төштө балдар, стройкада балдар жактан бияка жүрүүдү, коркканымдан качтым. Мен ойлолу турмушлу аялмын, ирим Өзбекстанда. Мен айттым, дүгана дедим, коюм, мен тинчкене кетей дедим. Бул дүгөнүм чыкты, дүгөнүм чыккандан кийин у дүгөнүм шундай документтер сумкасын алып, елкасына курткасы менен чыкты. Мен лекин хамма кийимимди шошмай, хамма кийимимди алып, аркасынан мен ам чыктым, жүгүрүп чыктым. Ошо чыккандан көчөдө отурдук, телефон кылдык, кылдык, ахыры телефонлар өчүрүп ташылады. Телефонлар өчүрүп ташылады. Буну телефонун кызы телефонун кийин мен коркканымдан мен кеттим дедим, такси заказ кылышка пулум жок. Кин дүгөнүмдөн пул суроодум, пулум жетмейди таксиге деди. 500 сум таксиге 500 сум менен келгендик, 550 сум менен. У баладан эч болмосо таксиге пул бериңлер, кетебиз деп телефон кылды ям. Алар телефонду өчүрүп ташылады. Бу кызды күттүк, күттүк чыкмады. Кийинлер кайтып деди. Мен айттым, "Йо, өлтүрүп ташласа эми бармайм, аяка" дедим. Мен ойлолу турмушлу аялмын, эрте мен гапсыз болуп кетишим хохламайман, турмушум бузулуп кетип. Энди мунака талпанын ичинде калды. У кызды маанын ушу ахволга салды. Энди ким неме деди, масалан, мен бизге качып чыктык. Адамдар туура ойлойду, натуура ойлойду. Качып чыктым да ушу чыгыштан мен метро тарафка кеттим. Барсам метро жабык. Кудайга шүгүр, жерде машинка стоянкада битте охрана бабайча, орус бабайча отурупту. Ташкары соок. Кийин охрана бабайчага айттым, "Илтимос, алдыңызга кирип дедим, саат 5:30 кылай метро ачылганча" дедим. Кудайга шүгүр, бая орус бабайча, "Кие, неме болду?" деди. "Эй, шундай шундай болду, 4 кыз бардык" дедим. Стройкада жигитлер ичип кеп дедим. Мажара кып аны кылып өргөндөн кийин мен дедим, коштум. Улар милиция чакырышка калды, скорый чакырышка калды дедим да. Йо, Кудайга шүгүр, эртелеп метро ачылгандан үйгө келдим. Лекин бул гапты эч кимге айтканым жок. Опам бар, опамга айттым. Эч кимге айтканым жок, бул жакшы гап эмес. Бул шунака халтурага барып, пулсузликтен шундай ахволга түштүм. Халы-халы, лекин шунака ичим ачыйды бул кызлар кызга, мен экеге ханга ям жакшы болуп калган, Кудай шипасын берсин. Шу. Бүгүн кеп. Уларды Кудай жазасын берсин. Мен ул балдарды танымайман ам, лекин этибор берип карамадым ам ошо айткан. Бүгүн сизди иштеп албарыдыкмы ахыр? Ишти болбаргансызлар, конечно. Ишти башладык, ишти. Качандан танышмысыз менен? Сиделкада танышканбыз, тогуруму? Биз сиделка, ха, сиделка боюнча сиделка ишизлеп экеламиз. Ха. Лекин уларды кампириңизге мен караганмын. Ха, улар неме деп интервью берген, көрдүңүзбү? Мама Роза деп интервью берипти. Көрмөдүм. Көрмөдүм, мени бактым ам болган жок. Айтпаңкы, азыр 2 аптадан бери сам адвокатка неме кылып айтышканки? Бул адвокатка шунака депти. Опа, кыскасы Мама Роза буларды ишке эмес, башка нерсеге алып келген деп айтылыпты да озу. Жок, жок, у жалган кеп. Бу дегенем карнында 2 айлык хамыласы бар, нахатки жалган гапырса. Мама Розага окшойдумы? Хижаблы румал ураган аял. У кызым жакшы кыз. У кызды эм телефон аркалуу гаплашканмын, у азыр казал болуп жаткан кыз. А лекин унусу кызды эм, унусу аялым унакаңы кыз эмес. Мама Розалар унакаңы этип хижабта румалда жүрмөйдү. Мен өзүм эм ойлолу турмушлу аялмын. Эримди саалыгы жоклугу үчүн, аягы сингени үчүн, операциясыга пул кереклиги үчүн укамлар, опамлар булан кип ишлегани кийгенмен. Мен өзүм эм унакаңы аял эмесмин. Кудай хохласа мени жолдор ачылсын, кетемин деп отурып ишим жабылган үчүн мажбур чыктым, мажбур. Ишке халтурага деп после ремонту болганбыз биз. После ремонт уборка деп барганбыз. Оша кызлар менге телефон кылды, 4-нчиси сиз буласыз деди. Мен ошолар гапы менен бардым. Бирок матта кечкурун жо күндүз күнү после уборка ремонт бармаганмын халтурага. Дом уборкага барганмын, квартираларга, а лекин после ремонт уборкага стройкаларга бармаганмын. Бир бардым, лекин хаммага тавсия кыламын, hayotta бармаңлар. Стройкадагы балдар ичип шунакаңы мен аялдарга тухмат кылыпты. Мен насихатым, аялдар көзлөрүңө караңдар. Лекин şu гапты мен эч кимге айтканым дегенде, илтимос, мени тогурумда эч кимге гапырмаң, мени ойлом бузулуп кетишин. Хохламайман, лекин ошо күнү бизге каршы бу
bu bechara shu ahvolga tushdi. Lekin hali kechi kunduz shu qizni shifosini so'rayman. Rustam aka sizga katta rahmat, yordam beryapsiz. Shu. Tushunarli. Ishga sizda bir o'sha ishdan video rasmlar, bu narsalar yo'q-da? Yo'q, qanday videoga olamiz? Qanday o'zimizni jonimizni saqlab qolish uchun, o'zimizni nomusimizni saqlab qolish uchun biz qo'shdik. Qayerdansiz opa o'zi O'zbekiston? Men Samarqanddanman o'zim. Samarqanddan. Sizlar, значит, bir turmalar yo'q, Samarqand. Lekin meni ism familiyam hech nimamni aytmangizlar, iltimos. Qizim Xorazmdan, yana uchinchi yerimizim. Onasi qiz Xorazmdan edi, xo'p. Bolan toyoq edi. A siz tanishganingiz shu cheri sidelka bo'lib, o'shanda tanishgansiz topa bilan. Cheri sidelka bu kishini taniganman bu. Ha, dugonimni taniganman. Bu dugonim umuman unaqangi ayol emas, mamma roza emas, oilali turmushli ayol. Bekorini aytibdi. Xo'p, opa, bo'lmasam, sog' bo'ling. Mayli, rahmat. Xo'p.